Assalomu alaykum. Meni ko'ryapti turgan har bir ko'z qaro, betim yaqin olib kelsam, xunukligim bilinib qolar ekan. Bugun O'zbekiston vaqti bilan soat 8 da birinchi iPhone'imizni прямой efirda g'olibini aniqlaymiz, akalar. Qanaqa qilib aniqlaymiz? Mana shu videoni pastiga yozilgan kommentariylardan randomizer programmasi orqali topamiz. O'sha yerda o'zida men g'olibni shartlarini bajargan bo'lsa, telefon qilaman, tabriklayman. Sharti qanaqa degan savol tug'iladi albatta, tabiiy. Men sizlarga hozir ko'rsataman qanaqaligini. Berib turing telefoningizni, aka. Yo'q. Xo'p. Sharti, akalar. Meni profilimga kirasizlar. Mana Evil Shoh 82 ta homiy bor. 82 ta homiyga mana qilib obuna bo'lib chiqasizlar. Mana shunaqa qilib. Mana bitta, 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 bir 15 tasiga, 20 tasiga obuna bo'lganinglardan keyin chiqib ketasizlar. X mana chiqib ketasizlar. Keyin yana bir 20 minutlardan kirib, yana qolganlarga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bo'ldi, boshqa sharti yo'q. Yamada kudasi.